Alloh taolodan boshqa hech kim yo'qligini, faqat Alloh doim inson bilan birga qolishini qachon bilarkan, bilasizmi? Ha, bu mani yaqinim, bu mani tog'im deydigan yaqin insonlari ishi tushgan paytda eshikni taqillatsa, ular ichkarida bo'lib turib ochmagan paytda, yoki yaxshi ko'rgan bir yostiqdoshi bo'lsa, juft haloli bo'lsa, unga halol go'zal munosabatlarni bersa-yu, halol tuyg'ularni bersa-yu, u faqat manfaat ustida u bilan muomala qilayotganini bilsa, yoki ota-onasi ham ja borsa qabrgacha borishini bilsa, inson Allohdan boshqa hech kim yo'qligini, oxirida Xudo bilan qolishligini qachon bilarkan desa, boshiga musibat tushgan paytda yaqin insonlarning oldiga borganda, ularning eshigini taqillatib, ulardan yordam so'ragan paytda, ular ichkarida bo'lib turib eshikni ochmagan paytda bilarkan. Va juft halolingizga, eringizga yoki ayolingizga nisbatan go'zal, halol, haqiqiy xolis tuyg'ularingiz bo'lsa, munosabatlaringiz shunaqa bo'lsa-yu, u sizga nisbatan moddiy manfaat yoki hissiy lazzat bilan aloqa qilayotganini bilganingizda va hattoki ota-onangiz ham jab borsa siz bilan qabrgacha boradi. Qabrgacha borishini bilganingizda inson bilarkanki, ha, men bilan faqat Alloh qolar ekan. Muammo Alloh taolodan boshqa hech kim yo'qligini, faqat Alloh doim inson bilan birga qolishini qachon bilarkan, bilasizmi? Ha, bu mani yaqinim, bu mani tog'im deydigan yaqin insonlari ishi tushgan paytda eshikni taqillatsa, ular ichkarida bo'lib turib ochmagan paytda, yoki yaxshi ko'rgan bir yostiqdoshi bo'lsa, juft haloli bo'lsa, unga halol go'zal munosabatlarni bersa-yu, halol tuyg'ularni bersa-yu, u faqat manfaat ustida u bilan muomala qilayotganini bilsa, yoki ota-onasi ham ja borsa qabrgacha borishini bilsa, inson Allohdan boshqa hech kim yo'qligini, oxirida Xudo bilan qolishligini qachon bilarkan desa, boshiga musibat tushgan paytda yaqin insonlarning oldiga borganda, ularning eshigini taqillatib, ulardan yordam so'ragan paytda, ular ichkarida bo'lib turib eshikni ochmagan paytda bilarkan. Va juft halolingizga, eringizga yoki ayolingizga nisbatan go'zal, halol, haqiqiy xolis tuyg'ularingiz bo'lsa, munosabatlaringiz shunaqa bo'lsa-yu, u sizga nisbatan moddiy manfaat yoki hissiy lazzat bilan aloqa qilayotganini bilganingizda va hattoki ota-onangiz ham jab borsa siz bilan qabrgacha boradi. Qabrgacha borishini bilganingizda inson bilarkanki, ha, men bilan faqat Alloh qolar ekan. Muammo.